30-iyul xalqaro odam savdosiga qarshi kurash kuni. O'zimizni va yaqinlarimizni himoya qilaylik. Odam savdosi bu o'tmishda qolib ketgan hodisa deb o'ylaysizmi? Yo'q. Odam savdosi hatto bugungi kunda ham uchraydi. Sizga chet davlatdan yoki O'zbekistonning o'zidan yaxshi ish va'da qilib, aslida esa vaziyat umuman boshqacha bo'lib chiqishi bunga misol bo'la oladi. Sizni yo'l kira va ro'yxatdan o'tish uchun haddan tashqari katta qarzlarga botirib, xohishingizga qarshi ishlashga majbur qilishadi. Hujjatlaringizni olib qo'yib, sizga ruhiy yoki jismoniy bosim o'tkaziladi. O'zingizga nisbatan erkin qaror qabul qilishingizga to'sqinlik qilishadi. Sizningcha bu holat sizga tegishli emasmi? Afsuski, bunday vaziyat har kim bilan sodir bo'lishi mumkin. Siz bilan, sizning do'stingiz bilan, yoki yaqinlaringiz bilan. O'zingizni qanday qilib himoya qilishingiz mumkin? Sizni boshqa davlatga yoki hatto O'zbekistonning boshqa shahriga chaqirib, katta daromad taklif etishsa. Taklif qilinayotgan korxona haqida ma'lumotni internetdan tekshirib oling. Boshqalar bilan maslahatlashing. Faqat va faqat ishonchli agentliklar xizmatidan foydalaning. Ketishdan avval ish shartnomasini talab qiling va diqqat bilan o'rganib chiqing. Ish beruvchi yoki ishga yollayotganlar to'g'risidagi hamma ma'lumotlarni hamda o'zingiz haqingizdagi barcha aloqa ma'lumotlarini yaqinlaringizga qoldiring. Agarda siz yoki yaqinlaringiz bu kabi vaziyatlarga to'qnash kelsa, nodavlat tashkilotining 95 143 94 94 aloqa raqamiga yoki Ichki ishlar vazirligining 99 311 0101 raqamli ishonch telefoniga murojaat qiling. Afsuski, odam savdosidan jabrlangan shaxslarning o'zlari buni anglamaydilar. Shuning uchun ham ushbu videoni do'stlaringiz o'rtasida tarqating. Bu haqda imkon darajasida ko'proq insonlar bilishi zarur.